Tvorojniga YouTube'dan kelgan kommentlarni o'qiyman. YouTube'da kommentariy ko'p ekan. Shunga hammasini o'qimayman. Tanlab o'qiyman. Siz abzor qilayotgan ovqatlarni joyiga borib yeysiz va o'sha joyni kamchiligini yoki sizga yoqqan taraflarini yozsiz bo'larkan xolis xalq sifatida. Xudo xolasa. Qilib ko'raman. Sochingizni rangini o'zgartiring yoki cholga kestiring. Yo'q. Rangi o'zimga yoqadi. Cholga kestirish niyatim yo'q. Boshqa yangi yilda o'ylab ko'raman. Hozircha unaqa niyatim yo'q. 8 oyoq qiyinchi bir. Bizning O'zbekistonda 8 oyoq bormikan? Topsam обязательно yeyman. Mana sizga qiziq kommentariy. 1 milliard dollar. 1 milliard dollar, wow. Po'manim deydi. Top oldingiz ketma-ketlikda nimalarga ishlatardingiz va qaysi davlatga sayohat qilish orzungiz bor? 1 milliard dollar juda ko'p narsalarga yetadi. Uy bilan mashina olardim. Birinchi navbatda. Keyin uydagilarim bilan oilaviy butun dunyo, Yevropa, Amerika o'sha joylarga sayohatga borardim. Bir o'zim emas, uydagilarim bilan. Opajon, men sizni 13 yoshli fanatizmimni chiqaring. Mana 13, 11, 10 yoshli, eng kichkinasi 10 yoshli meni kuzatadigan qizlar rosa ko'p. Rosa xushlanib ketaman. Nega tirnoqlaringiz rang-barang? Bir xil qilsa bo'ladi-yu. Shunaqa savollar ham rosa ko'p. Men internetdan dizaynlarni ko'rib qolsam, o'shalarni screenshot qilib olaman-da, borib o'zimni tirnoqimga qildirib ko'rishni yaxshi ko'raman. Har doim har xil qilib. Bir marta qildirganimni boshqa qildirmayman lekin. Opa, bitta savolim bor-da, haligi nimaga Rora deb qo'ygansiz? Nomingizni bitta qo'shiqchi qizni ham ismi Rora-da, shunga qiziqdim. Javob bersangiz xursand bo'lardim. Men koreys tilini 6-mi, 7-sinfdan boshlab o'rganishni boshlaganman-da. O'shanda meni ismimni koreys o'qituvchim Rora deb yozib bergan. 17 yoki 18 yoshimda yoki 16 yoshimda Koyka degan kompaniya bo'lardi. Koreys o'qituvchilar bepul o'rgatardi koreys tilini. O'shanda ham meni ismimni koreysda Rora deb yozib bergan. O'zi asli ismim Lola bo'lsa, koreys tilida Rora bo'ladi. Ko'p kommentariyalar shuncha siz ham semirmaysiz deb yozgan kommentlar, lekin bu savolga men o'tgan safar javob bergandim. Hayotda erishmagan orzungiz bormi? Yo'q, hali unaqasi yo'q. Hozircha hammasiga erishib kelyapman. Demak, savollarni qo'yaman.